Assalomu alaykum azizlar. Biz Boysun hunarmandlar uyidamiz hozir. Hozir men bilan birga mana shu hunarmandlar uyi rahbari Hanifa Salimova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. BBC O'zbekka xush kelibsiz. Avvalo mana shu hunarmandlar uyining faoliyati haqida gapirib bersangiz. Bu hunarmandlar uyi markaz deyiladi. Bizda markazimiz 2006-yilda UNESCO tomonidan qurib, boysunliklarga tuhfa qilingan. Endi bizni maqsadimiz shu yerdagi bizni o'zimiz qadimiy bo'lgan matolarimiz, janda, alifi, alacha, undan tashqari kashtalarimiz, qadimiy do'ppilarimiz, qadimiy gilamlarimiz, terma, g'ajari gilamlarimizni mana shu yerda ishlab chiqarib, hamda ham undan foyda olib, ham uni avloddan avlodga o'tkazish maqsadimiz mana shu yerda. Endi biz bilamizki, Surxondaryo vohasi umuman o'zining milliy kiyimlari, gilamlari, do'ppilari, ayniqsa folklor qo'shiqlari bilan ham mashhur. Bu an'anani qanday qilib saqlab qolmoqchisizlar? Mana shu qo'l san'ati an'anasini. Bu an'ana mana shu hunarmandlarga bo'lgan e'tibordan buyon juda avjiga chiqib ketdi. Eng qadimiy bo'lgan mana sandiqlarimizda nimamiz bo'lsa, bu yerga chiqib kelyapti. Biz uni targ'ib qilib, yangiligi bilan, qadimiyligi bilan hozirgisini uyg'unlashtirib, boshqacha sifatli mahsulotlar chiqarishga harakat qilyapmiz. Hunarmandlarimiz soni kundan-kun ko'payib ketmoqda. Mana qarang, bir vaqtlar do'ppilarimiz bir qandaydir do'ppilar chiqardi. Hozir har bir sandiqdan o'sha do'ppi, qadimiy do'ppilarni biz topib olib, shunaqa do'ppilar ishlab chiqaryapmiz, ko'rib havas qilasiz. Demak, ayniqsa biz hozir o'zimiz mana shu yerda ishlab chiqarayotgan matomiz, janda degan matomiz, mana 25 yildan buyon shuni tiklab turmush o'rtog'im, mana shu janda matosini tiklab, mana shu yerda hozir tiklab 6 ta stanokda hozir, ya'ni dastgohda, qadimiy dastgohlarda qo'lda mana shu shuni kundan kunga dastgohlarimizni soni ko'payib ketmoqdaki talab katta. Chunki bu biz chiqarayotgan matomiz erkaklarimizda qadimiy to'n mahsulotlariga bo'lgan talabi kattaligi uchun biz mahsulotlarimizni hatto yetkazib bera olmayapmiz. Endi bu faqat ichki bozordami? Ichki bozorda bo'ladi. Albatta. Tashqi bozor. Tashqi bozorga hali biz uncha kelishadi, turistlar keladi, ya'ni xorijdan mehmonlar kelib, juda qiziqishib, ular nima qilishadi, bu yerdan o'zlari sotib olib ketishadi-yu, lekin biz hali tashqi bozorda bir katta nimaga chiqqanimiz yo'q. Endi boya birinchi bo'lib bizani bo'yoq xonaga olib kirdingiz, mana shu ipaklarni bo'yaydigan tabiiy mahsulotlardan deb aytdingiz. Qanday mahsulotlar edi o'sha? Bu mahsulotlar biz tabiiy tabiatdan olingan mahsulotlardan biz tabiiy bo'yoqlar ishlab chiqaramiz. O'shanlarga bo'yab tabiiy mahsulot ishlab chiqaramiz. Birinchidan ro'yan, bu ro'yan o'zimizda Boysunda o'sadi. Ildizidan ham barglaridan bo'yaymiz, ikki xil bar rang olamiz. Undan tashqari anor deb o'chog'i, yang'oq deb o'chog'i, piyoz deb o'chog'i, indigo Hindistondan olib keltiriladigan. Mana shu hammasi o'simlikdan olinadigan ranglar hisoblanib, bular hatto quyoshga chiqqaningizda bu ranglar rangi balandlashib ketaveradi quyoshda. Ximiyaviy yo'l bilan bo'yaganimizchi, ular quyoshda ranglari sal oqarin qilib qoladi. Chunki baribir unga ximiya rangi qo'shilgan bo'ladi. Endi Hanifa opa, biz bu dastgohlar xonangizga ham kirdik. O'sha yerda qizlar mato to'qib o'tirishgandi. U nechinchi asrdagi dastgohlar? Endi menimcha shu 18-yillardagi 18-asrdagi asrdagi dastgohlar deb o'ylayman. Ya'ni o'sha uslubdagi. Uslubdagi. Ya'ni 18-asrda qurilmagan, lekin o'sha uslubdagi. Uslubdagi-yu, lekin ba'zi bir mana g'altaklari bo'ladi, mokilari bo'ladi. Shunaqa narsalar eski-eskilar bitta-bitta o'tib kelganimizga. Xuddi shularga qarab biz bu narsalarni ko'paytiramiz. Yang'oqdan, yang'oqni daraxtidan biz mana mokilarini yasaymiz. Ba'zi bir narsalari bor, egilmaydigan narsalarni yasaymiz. Bu dastgohlarda hammasini turmush o'rtog'imda o'zlari yasaydilar. Endi Hanifa opa, mana qizlarni ko'ryapmiz, bu yerda gilam to'qishyapti. Bu qanday gilam nusxasi?
Bu pat gilam deyiladi. Pat gilam deyiladi. Pat gilam deyiladi. Bu yerda ham hammasi tabiiy mahsulot. Tabiiy mahsulot, tabiiy jundan to'qiladigan mahsulotlar. Tabiiy bo'yoqlardan olingan. Juda yaxshi. Endi Hanifa opa, yana bitta savol. Qarang, siz aytayapsiz, tabiiy mahsulotlardan foydalanamiz. Bo'yoq deyam, ishlab chiqarishda ham tabiiy mahsulotlar. Lekin bu narsa qiyin emasmi? Masalan, hozirgi zamonaviy dunyoda tez ishlab chiqaradigan dastgohlar ko'paygan bir nimada bu siz uchun masalan qanchalik moddiy tarafdan nima endi foyda keltiradi, daromad keltiradi? To'g'ri, daromadi kam bo'lishi mumkin. Lekin biz baribir o'sha biz chiqarayotgan mahsulotlarimizda kam bo'lsa ham biz qadimiylikni saqlab qolishimiz shart. Chunki biz o'sha joyda buni analogiyasi ham joyda yo'q. Biz bu matomizni boshqacha qilib chiqara olmaymiz. Biz ko'proq biz xuddi shunday qo'l, ya'ni qo'l hunari bo'lganligi uchun qo'lda ishlab chiqarishda saqlashimiz kerak. Biz buning uchun dastgohlarimizni ko'paytiryapmiz. Ishlab chiqarishimizda yanada, chunki buni narxi ham balandlashib ketyapti. Xaridorgir, shuning uchun ham bizga baribir foyda beryapti bu, deb o'ylayman. Lekin bizning maqsadimiz buni ko'paytirish.